Bu tashrif juda samarali va natijasi serhosil bo'ldi. Agar mana shu turli sohalarga nazar tashlasak, birinchidan iqtisodiy hamkorlikda biz juda katta natijalarga erishdik. Shu tashrif paytida 90 ga yaqin kontrakt imzolandi. O'zaro savdo almashish hajmi yaqin orada 5 milliardga chiqadi. Bu 90 ta imzolangan kontraktlarning hajmi taxminan 1 milliardga yetadi. Ya'ni juda katta bir imkoniyatga ega bo'ldik. Endi biz o'zimizni iqtisodlarimizni bunday solishtirib ko'rsak, bu O'zbekiston va Qozog'iston iqtisodlari bir-biriga mos kelib bir tomondan, ikkinchi tomondan biz o'z tomondan eksportni ko'paytirishimiz mumkin. Qozog'iston bizga ham ko'p shu mol sotishga tayyor, ayniqsa mana shu anchadan beri ko'tariladigan masala bo'yicha biz kelishdik. Neft importi. Bu biz uchun katta yutuq bo'ldi. Biz juda minnatdorbiz shu qozoq do'stlarimizga. Siyosiy sohaga agar nazar tashlasak, birinchidan qo'shma deklaratsiya imzolandi. Bu qo'shma deklaratsiya oldingi imzolangan hujjatlarga qo'shimcha, birinchidan bu abadiy do'stlik shartnomasi, strategik sheriklik shartnomasi, mana shu 3 ta hujjat juda bir mustahkam asos yaratadi. Bu tashrif paytida juda katta e'tibor berildi shu mintaqaviy vaziyatga, mintaqadagi muammolarga. Bularning orasida birinchidan xavfsizlik muammosi, ikkinchidan juda bir nozik, murakkab masalalar bu suv resurslarini adolatli xalqaro huquq asosida ta'minlash. Yaqin orada Birlashgan Millatlar Tashkiloti Markaziy Osiyo davlatlari orasida ikkita shu konvensiya proyektini tarqatdi. Biz shu birinchi qozoq do'stlarimiz bilan fikr almashib boshladik. Qozog'iston tarafi bu tashabbusni qo'llab-quvvatladi. O'ylaymanki, bu juda katta gap. Kelajakda biz hammamiz mana shu mintaqada yig'ilib shu masalalarni muhokama qilib ko'rib chiqamiz. Doim mana shu bizi rahbarlar uchrashishini arafasida har bir endi kommentariylar chiqadi. Bularda orasida ayniqsa g'arb davlatlarida chiqqan kommentariylar shundan iboratki, xuddiki Qozog'iston va O'zbekiston orasida doim qandaydir musobaqa bor. Endi bunga hech qanday asos yo'q. Nega deganda, mana bizi aytib o'tdim, iqtisodlarimiz bir-birini to'lishtiradi. Siyosiy sohada bizni dunyoqarashimiz, bizning munosabatlarimiz hammasi bir-biriga yaqin. Madaniy, agar shu gumanitar aloqalarni olsangiz, mana ko'p gapiramiz biz, tilimiz bir, dinimiz bir, dilimiz bir deb. Shuning uchun qardoshmiz. Shuning uchun biz bir-birimizga juda yaqin xalqlar bo'lamiz. O'ylaymanki, kelajakda hozir biz mana shu Markaziy Osiyoni bizni umumiy uyimiz deymiz, umumiy mintaqamiz deymiz. Agar biz mana shu prinsiplar asosida o'zimizni hamkorliklarimizni oborib, bir-birimizni hurmat qilib, bir-birimizni qo'llab-quvvatlab, yordam berib, birgalashib mana shu xavfsizlikni ta'minlasak, kelajakda o'ylaymanki, Markaziy Osiyo bu umumiy uydan qandaydir mushtarak diyorga aylanadi. Shunaqa katta umidimiz bor. Hurmatli prezidentimizni Kaz Informga bergan intervyulari juda keng tarqaldi. Bu Ostonaga kelishdan oldin nafaqat Qozog'istonda o'zida, balki mana g'arb davlatlarida ham kommentariylar bo'ldi. Intervyuni asosiy ma'nosi shundan iboratki, birinchidan yana bir bor mana shu prezidentimiz bizni yaqinligimizni, bizni hurmatimizni, bizni keng imkoniyatlarimizni ko'rsatdilar Qozog'iston bilan aloqalarimizda. Ikkinchidan o'zlari mana shu intervyuda aytdilarki, bu Markaziy Osiyo bitta yagona organizm dedilar. Ya'ni bu nima degani? Bu ma'nosi shundan iboratki, biz bu yerda hali bo'ladigan joy hech narsa yo'q. Birinchidan, agar suv bo'lsa, suvni birga hammaga ta'minlash kerak. Agar xavfsizlik bo'lsa, xavfsizlikni hech qachon hech kim bo'la olmaydi.
Shuning uchun bu intervyuga juda katta e'tibor berildi va o'ylaymanki, tashrif shu nafaqat shu birinchi Ostonaga kelganlik kunidan boshlanmadi, tashrifni shu intervyudan boshlandi desak ham bo'ladi.